Assalomu alaykum, vatandoshlar. Rossiya davlatidan O'zbekistonga, Moskvadan Toshkentga ketmoqchi bo'lsanglar, komfort avtobuslarimiz faqat sizlar uchun. Aziz vatandoshlar, ko'rib turganingizdek, biz avtobuslarimizni ozgina qisqacha ma'lumotlarni sizga berib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, avtobuslarimiz 51 ta место bo'lib, oshiqcha odam olinmaydi. Chunki bu по местам bilet orqali yuriladigan avtobuslarimiz. Avtobuslarimiz sharoitiga kelib o'tadigan bo'lsak, issiq, sovuq suv, kulerlar. Barcha сиденья ni orqasi зарядчий устройство larga ega avtobuslarimiz. GPS onlayn kameraga ega nazorat kameralarimiz, ikkita katta monitorlarimiz, zarurat xonalarimiz barcha sharoitlarga ega. Сиденья larimiz 30% yotadi, 20% ga chiqadi. Azizlar, bemalol kelib, katta hoji ota, hoji onalar ham kelib ko'rib ketishi mumkin. Azizlar, ketishi mumkin. Yosh bolasi bor oilalilarga, yosh bolalarga 50% chegirmalarimizga ega. Yuklarimiz mutlaqo tekin. Xohlagancha o'zingiz bilan sumkalaringizni olib ketishingiz mumkin. Прямой Moskva metro Kotelniki avtovokzaldan Toshkent Abu Saxiy masjidining oldi Abu Saxiy avtovokzaliga прямой avtobuslarimiz boradi. Azizlar, ekranda nomerlarni qoldirib o'tganmiz. WhatsApp, Telegramlarimiz ishlayapti. Pasportinglar tashlab ketishinglardan bir kun oldin pasportinglar tashlab, onlayn tarzda joylarni bron qilsanglar ham bo'ladi. Azizlar, kelib o'tirishinglar shart emas. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.